Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Mana bugun biz sizlar bilan topik testi, ya'ni tikki hangugo 1-ning 1-chi darajadagi, ya'ni 1-chi, 2-chi topikdagi tikki, ya'ni eshitish bo'limini hozir biz sizlar bilan mashq qilib ko'ramiz. Demak, 52-ci testdagi eshitish testini eshitib ko'ramiz. Demak, boshladik aziz o'quvchilar. Ta'mil tikku. Bugiwa gachi. Murume mannen dedabul korishipsio. Bugi. Gongchegiyeyo? Gongchegiyeyo? 정답은 1번입니다. Demak, bu yerda kongchegiyo deyapti. Daftarmi deyapti. Savol bergan paytda. Endi biz shu yerdan berilgan savollardan to'g'risini topishimiz kerak. Birinchisi ha, daftar deyapti. Keyingisi de kongchegiyo psoyo deyapti. Yo'q, ha, daftar yo'q deyapti. Demak, bu umuman mos kelmaydi. Uchinchisi ha, daftar yo'q deyapti bu yerda ham. 2 bilan 3-chi javob bir xil ekan. Demak, bu ham noto'g'ri. 4-inchisi aniyo kongchegi koyo. Yo'q, daftar katta deyapti. Demak, bu yerda o'z-o'zidan tushadi 1-chi javobimiz. Ya'ni de kongchegi yo. Ha, daftar deyapti. Demak, savolga to'g'ri javob berishimiz kerak bo'lar ekan. Demak, davom etamiz. Yangvaru pwayo? Yangvaru pwayo? Kino ko'rasizmi deyapti. Biz endi tez o'qib javob topishimiz kerak. Bu yerda aniyo yongvaril ambayo. Yo'q, kinoni ko'rmayman deyapti. Faqatgina shu javobimiz to'g'ri bo'la oladi. Qolganlari noto'g'ri. Ha, kino qilaman deyapti. Ha, kino emas deyapti. Yo'q, kinoga, yo'q, kino qiziq deyapti. Demak, bu yerda buni to'g'ri. Ikkinchisi sarami manayo. Sarami manayo? Odam ko'pmi deyapti. Ha, odam oz. Demak, noto'g'ri. Ha, odam ko'p. Ushbu javob to'g'ri. Keyingi javob yo'q, odam. Yo'q, odam yaxshi. Demak, bu yerda ha, odam ko'p degan javobni tanlashimiz kerak bo'ladi. Uchinchi javob, uchinchi savol. Mojari onje sassoyo? Demak, shapkani qachon sotib oldingiz deyapti. Mojari sassoyo deyapti. Birinchi javobda sotib oldim shapkani deyapti. Tongseng sassoyo. Ukam sotib oldi. Chumari sassoyo. Hafta oxirida sotib oldim. Va univermagdan oldim deyapti. Demak, hafta oxirida qachonligini so'rayapti. Onje. Demak, bu javob to'g'ri bo'ladi. 4-inchi savol. 4번. Musun ilil heyo? Musun ilil heyo? Musun ilil heyo degan nima ish qilasiz degan javob. Javob topamiz. Beyil ireyo, har kun ishlayman. Chongmal boshi soyo. Rostdan zo'r ekan. Iri oriyo bo'yo, ish oson ekan. Haksengil karichoyo. O'quvchini o'qitaman. Demak, nima ish qilyapsiz deganda o'quvchini o'qitaman deyish kerak. Demak, bu javob to'g'ri bo'ladi. Endi 5-inchi savol. Ta'mil tikku. Bugiwa gachi. Iyojinen marul korishipsio. Bugi. Mashikke duseyo. 맛있게 드세요. 정답은 3번입니다. 5번. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 디맥 안녕히 가세요 되게는 약시 버리는 게 아니야. 이게 정답 답심스 그래. 반갑습니다. 고르산만 디맥 뭐예요?
실례합니다. 그처럼 부여합니다. 안녕히 계세요. 약시 걸린 데간 와 어허르기스 여기 앉으세요. 부여기 오트린 데맥 약시 버린 데간 소스게 안녕히 계세요. 약시 걸린 데간 도로 저어 보라는 6번째 자월 6번 여보세요? 김수미 씨 좀 부탁합니다. 여보세요? 김수미 씨 좀 부탁합니다. 알요, 김민수 씨는 자꾸 워린디 앞에 인접 덥습니다. 네, 존대요. 아, 민만데. 네, 저도요. 아, 민함. 네, 미안해요. 아, 괜찮았어. 어그러겠어. 네, 괜찮아요. 아, 몰라요라. 네맥 위에다 브랜치사. 아, 민 이름이 앞에. 아, 민만데. 인접 도로 보라데. 이때 나온 게차. 여기는 어디입니까? 보기와 같이 알맞은 것을 고르십시오. 보기. 내일까지 숙제를 꼭 내세요. 네, 선생님. 다시 들으십시오. 내일까지 숙제를 꼭 내세요. 네, 선생님. 정답은 1번입니다. 7번. 서울역으로 가주세요. 네, 알겠습니다. 다시 들으십시오. 서울역으로 가주세요. 네맥 가열대가 불리합니다. 네, 알겠습니다. 네맥 가열달긴 톱쇼입니다. 네맥 세울 스탄시아스가 일트포인디야. 네맥 택시, 포이스트, 사마리옷, 미트로. 네맥 택시가 자카스가 못 모르다. 허기간에가 자카스가 못 모르다. 그럼 택시 자업 도로 보라다. 8번째 네시탄스. 8번 어떤 걸로 드릴까요? 저 딸기 케이크 주세요. 다시 들으십시오. 어떤 걸로 드릴까요? 저 딸기 케이크 주세요. 데맥 가이사 브라단 베르두드 Qulpunayli kek beyin deyap. Demek bu qaysi qatda bo'ladi? Bankda non voyxona, ya'ni non sotadigan joyda, avtostanovkada va kir yuvish joyida. Demek bu yerda kek bo'lsa, demak 4 non sotadigan joyda bo'lar ekan. Shu javobimiz to'g'ri bo'ladi. 9-chi savol qilamiz. I sofu miguge bonego sipundeyo. 안에 뭐가 들어있어요? 다시 들으십시오. 이 소포 미국에 보내고 싶은데요. 안에 뭐가 들어있어요? 데맥 베르다 bunu Amerika'ya jo'natmoqchimansa ichida nima bor deyapti. Demak ushbu narsani ko'proq poştada gapiriladi. Demak, teatr deyapti, bu emas, oshxona deyapti, bu ham emas. Uchay yo'qdi. 10번. 요리책은 어디에 있어요? 2층에 있습니다, 손님. 다시 들으십시오. 요리책은 어디에 있어요? 네맥 2층에 있습니다, 손님. 네맥 어저우깟 피시리시 키토프 가이르다 볼라드 디압디. 네맥 우슈부 갑미즈 브랜치스 아프테카. 아프테카 도르호나 디에마스 키토프 마이가젠 포토 라스미게 추아디 호나 와 스포트
maydonchasida demak ushbu nimamiz savolimiz nimada bo'ladi? Kitob magazinida bo'ladi. Demak, aziz o'quvchilar, shuning bilan ushbu darsimiz tamomlaymiz. Kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan xatoliklar bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.